Bu yil 5-sinfsizlar. Bu yil boshqacha bo'ladi. Bu yil har yilgidaqa bo'lmaydi. U oldingidaqa hi hi ha ha emas. Bu yil nazorat juda kuchli deb har yili aytishardi. Gap o'zgarmaydi, sinf o'zgarib qoladi. Har yili shu gap. Bu men aytardim, agar hozirdan o'qishni plan qilmayotgan bo'lsanglar, chiqib ketinglar. Hozirda o'zida chiqib ketaveringlar. Biz fizikada oz qolgan hammamiz chiqib ketib qolishimizga, biz yoshlarga berilgan imkoniyat deb o'ylaganmiz-da, uni tushunyapsizlarmi? Chunki chiqib ketish qiyin edi ba'zida. Man misol hojatga so'rasangiz ham qiyin. Eng yomoni haligi palonchi kelsa chiqasan deydi-yu, palonchi kelsa bu. U palonchi bu kelmaydigan bo'ladi, tushunyapsizlarmi? U palonchi menga aytib ketgan, shkafga sumkani bekitib ket, ertaga kelaman deb, tushunyapsizlarmi? Men nima kuchuk olaman, baklashga ham oldim. Palonchiga nima aloqasi bor meni ichimdagi anaqa his tuyg'ularim? O'zimni qanaqa aldab turaman u kelguncha? Bitta yo'lim qolardi, ishonib turish, qaysidir ustoz kirib parta ko'tartirgani yo gul ko'tartirgani olib chiqib ketishiga. Eng ikkichilar tanlab olib chiqib ketardi, ko'nirni urgandek chiqib ketardi, demak, yurt faxridek.